bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Bu Gano kompaniyasi bizga ham begona emas, chunki bu kompaniyani mahsulotlaridan bir necha yildan beri foydalanib turamizki, hattoki shu gastrol safarlariga chiqqanimizda ham, hozir ham mashinamda bor, qora kofe olaman, chunki nafaqat shifo, balkim haqiqatdan uyquni keltirmasdan uzoq yo'l yurganda juda ham yordam beradi. Mana buni ham Supreme kofe, adashmasam, berdi, nomlarini ham bilamiz, ko'ryapsizmi? Adashmayapsiz, Sarvar aka. Biz judayam maza qilamiz shu mahsulotlardan, chunki bolalarimiz tug'ilgandan beri faqat Fortigold, shunaqa. Ну, Garsini o'zim ichaman, manga yoqadi, bilasizmi nimaga? O'zi judayam, judayam foydali, zararsiz, allergiya bermaydigan mahsulotlar. Chin dildan yaxshi ko'ramiz. Aptekaga kirib, faqat "Assalomu alaykum, suv bering" deymiz, bo'ldi. Deb faqat bu chin yurakdan sizlarni yangi yil bilan tabriklaymiz va albatta barchaga sihat salomatlik tilaymiz, yaxshi kayfiyat, shunday ham judayam chiroyli, quvnoq va mustahkam oilasizlar. O'shaning uchun faqat omad tilaymiz barchaga. Bizni oilamizga qo'shiling. Rahmat. Rahmat. Rahmat.